Sitorai Mohi Xossadamiz. Mana bu mana Amirni o'tirib tomosha qiladigan joyi ekan. Bu yerda Amir o'tirib olib, mana bu hovuzda cho'milayotgan qizlarni tomosha qilar ekan. Ana sizga yashash, mana sizga yashash. Podshoh bo'lsangiz, shunaqa yashaysiz. Amir bo'lsangiz, shunaqa yashaysiz mana. Ana. Mana hovuzni ko'ringlar. Ana hovuzi. Ana sizlarga kerak bo'lsa. Ana. Mana qizlarimiz. Bu qizlarimiz shu hovuzda cho'milgisi kelib orzu qilishyapti. Pour les femmes. Orzu qilmanglar, 100 yilda bu hovuz siz bilan bizga buyurgan emas. Buyurmaydi endi. Les femmes, Nima? Alo, xatmayapti. Ana ayapman. Chiroyli.